Всем хорошего лета! Нет, А с выпускниками увидимся на выпускном. нет, не-не-не-не. Это что, все? Последний день. Maktab tugashiga ozgina qoldi. Keyin bunaqa yurishlarimiz ham bo'lmasa kerak, ha? Mana, yo'lim aniq. Narxo'z eshiklari allaqachon kutyapti. Sen nima qilasan? Men ham institutga harakat qilaman. Lekin soqqa yo'q. Vaziyatdan foydalanib, sizlar bilan o'tgan umrim ajoyib bo'lganini aytmoqchiman. Ammo nazarimda buni yetarlicha qadrlay olmadim. Hech qachon o'zim bilib sizga qo'ng'iroq qilmaganimdan afsusdaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Doim yoningizda bo'laman. Sinfdoshlarning o'rni baribir boshqa. Hech kim ularning o'rnini bosa olmaydi, hech qachon. Maktab 10 yil bo'ladimi, 20 yil bo'ladimi bitirib ketganiga hech kim bilmagan narsalar biladi. Mani familiyam nima edi deb so'rasa, sizni familiyangiz aytadi. Boshqa sinfdoshlar familiyasi aytadi. Ne только familiya, balkim bizning hech narsamiz yo'qligida ular bo'lgan. Tong saharda sog'indim bolaligim, top o'ynab quyoshda qoraligim. Maktabda paytlarim soddaligim qaytsaydi. Salatli nonlar yeyar edik, aqva suvlarni ichar edik. Darslarga kirmay qochar edik bola bilan. Maktabim, xotiralarimda bor maktabim. Men o'tmishga yubor maktabim. Seni sog'inaman da maktabim. Maktabim, xotiralarimda bor maktabim. Men o'tmishga yubor maktabim. Seni sog'inaman da maktabim. Bir xonada o'tirgan partalarda izimiz o'chmas qilib yozilgandi ularga ismimiz. Mana qayta yuboring maktabimga yo'qoling, mayli o'tmishda qoling. Birinchi muhabbatim esingdami go'zalim, qalbingni o'g'irlagan o'sha manda do'zalim. Maktabim sog'inaman, lekin ovunaman rasmlar bilan. Vaqtlar o'tar bolaligim xayr, ulg'ayamiz kelajakka sayr. Sog'ina yuragimiz mayib, maktabni esladik quvonib jilmayib. Ustozlarim sizlarga ming rahmat, tarbiya qilib chekdilar ko'p zahmat. Birimiz doktor, birimiz biznesmen, musiqani sevib san'atkor bo'ldim men. Maktabim, xotiralarimda bor maktabim. Men o'tmishga yubor maktabim. Seni sog'inaman da maktabim. Maktabim, xotiralarimda bor maktabim. Men o'tmishga yubor maktabim. Seni sog'inaman da maktabim.